Alo. Alo, kuyov bola, ertalab soat 8da mashinangizda mani bozorga olib borib kela olasizmi? A bo'ldi, gazini quyib bersangiz borib kelaveraman. Dadangizga ham shunaqa deysizmi, kuyov bola? A dada yasab olmang, qaynatamsiz. A bo'pti, ming'illamay olib borib kelaman. Dada. Dada. Ha, kuyov bola? Ha, erta bilan bozorga borib keling deyapsiz, shunga kelgandim. Soat nechi bo'ldi? 6 bo'ldi, kuyov bola, 8 ga deganman. Ha, bo'pti. Mashinada o'tirib turaman 2 soat, chiqarsiz. Soat 8 ga deganman, 10 ga kelyapti bu. Jinday kech qolganimga yomon xotinlarga o'xshab ming'illayapsizmi? A chiqing, uxlab qolibman. Yaxshimisiz, kuyov bola? Boring, tishingizni yuvib chiqing. Boring, yuvib chiqing, erta bilan guppa-guppa beryapti. Kuyov bola. Yuvib chiqing. Voy. Kuyov bola, mana shu qizni olib olaylik, sovuqda qolib ketibdi-da. Yo'q, yo'q, dada, ololmaymiz. Qizingiz o'ldiradi, menga tinchlik kerak. Jonon sovuqda qolib ketibdi, shunday olib olaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, singlim? Yaxshi, rahmat. A qaror berdi. Yaxshi yigit, uylanganmisiz? Men bo'ydoqman. Tushing. Tushing, mana qiz tashlab kelay. Tushing deyapman, mana shu yerda kutib turing. Voy, mashinaning orqasidan o'yinchoq topib oldim. O'yinchoq ishlab chiqarasizmi? Ha, biznesmenman, andijonlik bola to'yis ishlab chiqaraman. Bolachalarni xursand qilaylik deyman-da. Viloyatli dillerlarga aytaman, bozorlarga, do'konlarga tarqatib tashlab, soqqani bosmaysanmi deyman. Pastda ham nomerlar qo'yib qo'ygan bo'lsang. Alo, xotin. O, dada ko'chada muzlab qopti. Dada?